Dostlar, mana Toshkent shahrida ishimiz davom etyapti. Mana qorlar erib uje mana bu suv bo'lib tushyapti. Ishimiz davom etyapti. Ya'ni tugatganimiz yo'q. Uslovga qilib olganmiz, ko'rsatasiz mumkin. Aynan shu suv tushadigan tomon terilish kerak, sababi hovli qismimiz tugadi. Shuning uchun ishimiz to'xtab qolmasligi uchun mana imkon darajasida qilib beryapmiz. Mana bu yerdan suluq tugadi. Mana kafelimizni kesib olamiz hozir. Ko'cha ishlatamiz buni. Mana usta bovlar patalarda ham tugatishdi işte mana deyarli. Dekor plus bo'ldi bu tomonimiz. To'liq. Va kafellarimiz ham bo'lib tugadi. Faqat mana shu 8 metr joyimiz qoldi. Mana shu yergacha, shipirgacha bo'ladi. Shu bilan yakunlanishimiz. Hovli qismimiz, ya'ni ko'cha fasadimiz bor hozir. Patalar qismlarimiz bu tomonimiz davom etyapti. Mana asosiy eng katta joyimiz tugatildi mana.